Assalomu alaykum barcha qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar bilan yana men Rustam. Hozir Janubiy Koreyada shu issiqxona qurish haqida sizlarga oz bo'lsa-da ma'lumot berib o'tib ketaman. Mana shu issiqxonani o'zimiz qurdik. Hozir bunga qanaqa materiallar ketgan, qanday qilib qurilganini qo'limdan kelgancha sizlarga tushuntirib o'tib ketishga harakat qilaman. Oxirgi paytlarda juda ko'p bir biznes proyektlarda yoki bironta kitobda o'qiydigan bo'lsangiz, bironta ish boshlaydigan bo'lsangiz, albatta 5 yil, 10 yil yo 30 yilda hisobini olib boshlasang-da, keyin natijaga erishasan deyshadi. Oddiy mana Koreyada qishloq xo'jaligini ham oladigan bo'lsa, kamida 10 yilda rejalashtirishi bironta issiqxona quradi. Hozirgi mana qurgan issiqxonamiz ham bir 10 yil turadi. 10 yil davomida qulupnoy ekib tayyorlashga shuni maxsus tayyorlangan. Hozirgi qurgan issiqxonamiz ham bir 10 yil davomida qulupnoy yetishtirish bo'yicha tayyorlangan issiqxona. Buni hozir sizlarga qo'limdan kelgancha tushuntirib o'tib ketishga harakat qilaman. Yana bir narsani aytib o'tib ketaman. Issiqxonani qurish boshqa, ichidagi narsani yetishtirish boshqa. Men sizlarga qo'limdan kelgancha shularni ma'lumotini berib o'tib ketyapman. Agar biror narsa ekmoqchi bo'lsanglar, unga qarab turib o'zingizlar ham bir ma'lumotlar to'plab, ichidagi narsalarni ekishingiz mumkin. Endi hozir sizlarga issiqxonani ko'rsatib tushuntirishga harakat qilaman. Mana sheriyakalarimiz ham ishlayapti. Hozir mana oddiy issiqxonani nimadan quradi degan savoliga mana bu yerda ko'radigan bo'lsanglar, oddiy 32 litr turba, 32 litr turba va 25 litr turbalardan quriladi. 32 litr va 25 litr turbani asosiy ishlatiladigan joylarini tushuntirishga harakat qilaman sizlarga. Mana hozir issiqxonani ichiga kirib boshlaydigan bo'lsangiz, tushuntirib sizlarga. Bu turbalarda hammasi 32 lik. Mana shu bukilgan turbani hammasi 32 lik. Hozir uzunasiga 40 metrga yaqin, orasi 70, mana boshida sal qisqaroq qilib olingan, orasi 70 dan oralik qo'yib, bukilib shu suqilgan turbalar. Hammasi mana ular 32 lik oddiy turba hisoblanadi. Keyin bu yerga hozir 47 ta turba suqilgan, hammasi bo'lib men jami hisobladim, o'rtacha 790 metr turba ketgan. 32 lik. 32 lik 790 metr turba ketgan. Undan tashqari pastiga mana bu yerda ko'rib turgan bo'lsanglar, relis qilingan buni. Oldingi videolarimda ham nimaga relis ishlashini tushuntirib o'tib ketganman. Keyin yonida yonini ochib yopgani kepagi degan narsasi bor. Kepagidan ham foydalanishgan. Kepagiga ham 25 lik turba ishlatilgan. Yana bir narsani aytib o'tib ketmoqchiman. Mana bu narsani O'zbekistonda ham bor. Bu albatta chag'ama deyshadi. Qish kunidan chimchi sovuqdan, yozgi kunida bo'lsa issiqdan ehtiyot qilishadi. Ko'pchilik so'raydi, salafanda nimada qatiradi salafanda? Shuni tushuntirib o'tib keting deydi. Mana u narsani sachil deyshadi Koreyada. Hozir sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman qanday bo'lishini. Mana bu issiqxonaga keladigan bo'lsa-da. Mana ikkita qisqasini olib, sizlarga ko'rsatib, tushuntirib o'tib ketishga harakat qilyapman. Bu narsani peyda deydi Koreyada. Bu narsani sachil deydi. Sachilni uzunligi mana o'rtacha 2 metr bo'ladi. Sachil mana yerda yotibdi, ko'rib turganingizlarda. Sachil bilan peyda. Mana oddiy mana ko'radigan bo'lsanglar, buni tagida birinchi peyda qatirilib chiqiriladi. Peyda qatirilgandan keyin bu sachil shu peydaning ichiga tushadi mana. Xuddi shu hisobida, zajim hisobida ushlab ketadi. Mana sizlarga qisqa ko'rsatib o'tib ketishga harakat qilaman. Ichkariga turbaga peyda qatiriladi, uning ustida mana sachil ushaladi. Shu bilan ushlaydi mana, ko'rib tursanglar. Mana peyda qatirilgandan keyin sachil uni yaxshigina ushlaydi. Yana bir narsani aytib o'tib ketmoqchiman sizlarga. Ko'radigan bo'lsanglar mana o'rtaga bitta sachil urilgan. Tagidan birinchi peyda qatirganmiz 32 litr turbaga, uning ustiga mana sachil bilan pastdagi salafan ham, ustidagi chag'ama ham shunga qatirilgan.
Yana bir narsani aytib o'tib ketmoqchiman. O'zbekistonda ko'pchilik kommentariyada ham yozib qoldi menga. Aka, O'zbekistonda shamol kuchli. Bizda agar una qilib issiqxona quradigan bo'lsa, shamol uchirib ketadi. Koreyadagi shamollar O'zbekistonda yo'q. Bu yerda shunaqa bir tog'li oraliqlarga ham issiqxonalar qurishgan. Unaqa shamollar O'zbekistonda bo'lmaydi. Shu shamoldan ehtiyot qilish maqsadida ham mana ko'rib turgan bo'lsanglar, ip baylandi. İp qanday baylaydi degan savolga ham to'liqroq tushuntirib o'tkazishga harakat qilaman. Oddiy mana armatura. Armaturani ko'rib turgan bo'lsanglar, mana bu yerga qoqilgan. Bu yerga bitta qoqiladi, issiqxonaning u tomoniga bitta qoqiladi. Mana shu shaklda xohlasiz buni 50 qiling, xohlasiz 60 qiling, uzunligini o'zingizga mana bog'liq. Ko'rib turganingizlarda oddiy uchi bukilgan armatura bu. Armaturani shunday qoqadi. Qoqqandan keyin mana tayyor qoqilgani, shu qoqilganga ip tortilgan. Ko'rgan bo'lsanglar, o'rtacha har 2 metrga shunaqa ip tortib chiqqan. Mana bu yerga bitta tortilgan. Ve mana bu yerga yana bitta tortilgan. Xuddi shuna qilib oxirigacha har 2 metrga. Endi u o'zingizga bog'liq. Ba'zi joylarda har 70 ga tortiladi. Ba'zi joylarda har 1 metrga tortiladi. Sizni yashash joyingizda qanday shamol bo'lishiga qarab turib tortishingiz mumkin. Keyin salafanga keladigan bo'lsak, salafan issiqxonaga bitta butun yopiladi. Orada bo'lingan, uzilgan joylari bo'lmaydi buni. Bitta issiqxonaga bitta to'liq salafan yopiladi. Mana salafanning u tomoni, bu tomoni mana ko'rib turgan bo'lsalar, ikki yonidan sachilda qatirib chiqqan bo'lsak, zajin bilan, bu yonida mana kepagida oddiy kepagi mana sizlarga oldingi videolarimda ham tushuntirib o'tketganman. Kepagida mana ko'taradi, tushiradi. Boshidan oxirgacha shu oddiy motorchi ko'tarib tushiradi. Agar ichkarida harorat ko'tarilib ketadigan bo'lsa, o'z-o'zida mana ko'rib turganingizlarda bitta kepagi bilan boshidan oxirgacha issiqxonani ko'tarishingiz mumkin. Bir narsani aytib o'tketmoqchiman. Bu oddiygina 25 lik turbani o'rash hisobida mana 25 lik turbani sizlarga qisqa tushuntirib ko'rsatishga harakat qilaman. Mana qo'limda qanday o'rayapti? Xuddi shunaqa o'rab ketadi. Boshidan oxirgacha shu tarzda o'raladi. Buni ochilishi ham, yopilishi ham shu tarzda davom etadi. Endi ichkarini sizlarga tushuntirishga harakat qilaman. Mana ko'rib turganingizlardek, issiqxona tayyor bo'ldi, salafani yopildi, sirasi hosildek ishlayapti. Imkon qadar bular vaqtni yo'qotmaslikka harakat qilishadi. Imkon bo'ldimi, sirasi foydalanadi. Ko'pchilik mendan so'raydi, Rustam, issiqxonani qish kunida qanday isitsak bo'ladi? O'zbekistonda ochig'i o'zim ham ko'p blogerlarni kuzatyapman, issiqxonalar qanday qurishyapti, bizda nima kamchiliklar bor? Buni o'rganib sizlarga tushuntirishga harakat qilyapman. Oddiy misol mana ayoq tagidagi materialni ko'radigan bo'lsanglar ham ko'p joyda birinchi salafan yozadi, keyin bunaqa qora material tortadi. Bu qora material oddiy o'zimizni undi qoplari, shunaqa narsaga o'xshagan material. Bu ham issiqlik, sovuqlikni o'tkazmaydi. Havo o'tkazmaydi. Birinchi salafan yopib, shunaqa joylarda ham ishlaganmiz. Keyin buni yopib, uni ustidan lilonimga o'xshagan narsadan yopadi. Bu issiqlikni vakuum hisobida ushlashda rosa qo'l keladi bu narsa. Shuning uchun mana issiqxonani ko'rayotgan bo'lsanglar, to'liq salafan tagini ham yopadi. Ozgina issiqlik uje ichkaridagi haroratni ko'tarib yuboradi. Agar tashqarida yozgi kunida chag'ama bo'lmasa, tashqarida 15-20 gradus bo'lsa, ichkarida 30-40 gradus bo'lib ketadi. Shunaqa tez qiziydi. Ha, xuddi shunda, misol uchun qish kunida ham jinni issiqlik beradigan bo'lsa, shun bilan ichkaridagi issiqlik ko'tarilib ketadi. Ba'zi joylarda 2 qavatli, 3 qavatli issiqxonalar ham qurganmiz. Bular sizlarga oldingi videolarimda ko'rsatganman. Ko'rmagan bo'lsanglar albatta ko'ringlar. Shu narsani sizlarga qisqa ma'lumot berib o'tib ketmoqchi bo'ldim mana. Bu eshiklari ko'rib turganingizlarda Koreyada eshiklar yonga ochiladi. Bizga o'xshab turib, yonboshga ochilmaydi, mana yonga yuradi. Relis hisobida. To'liq mana yopdim.
İyi bana açıldı. Bugün sizlarga qisqa yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotim shu edi. Agar ma'lumotda kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, buni kommentariyada yozinglar, o'zingizlar fikringizni bildiringlar. Men kamchiliklarni to'liqroq ishlab, sizlarga to'liqroq ma'lumot yetkazishga harakat qilaman. Bugunga qisqa tayyorlagan videom shu edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Bosmadan